davlatimiz rahbarining qo'shimcha uylar qurib imtiyozli ipoteka kreditlari orqali aholiga xarid imkoniyatlarini yaratish bo'yicha bergan ko'rsatmalari asosida yangi turar uy joylar qurilib foydalanishga topshirilayotgani xalqimiz farovon hayotiga hissa qo'shmoqda xususan ellikqala tumanida besh qavatdan iborat zamonaviy turar joylar qurib bitkazildi ellikqala ovul fuqarolar yig'inining navoiy ko'chasida qadrostlagan mazkur bino to'liq ta'mirdan chiqarilgan bo'lib ikki va uch xona xonali kvartiralardan iborat barcha qulayliklarga ega mazkur zamonaviy uylar ideal maxsus qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan qurib bitkazildi qo'li gul ustalarning mehnati bilan qisqa fursatlarda qurib bitkazilgan turar joy binosini tadbirkor oybek mereshev o'z mablag'lari hisobidan qurib bitkazdi hozirda foydalanishga shay holatda turibdi mamlakatimizda aholi sonining kundan kunga ko'payishi va alohida yashaydigan oilalarning soni oshib borayotganligini hisobga olgan holda bunday ko'p qavatli aholi turar joylarini qurish maqsadga muvofiqdir iliqal'a ovul fuqarolar yig'inida ham ko'p qavatli aholi turar joyini qurib bitkazish xalqimiz uchun yana bir qulaylik bo'ldi mamlakatimizda islohotlarning yangi bosqichlarida mana shunday hududlarni kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish milliy iqtisodiyotimizning izchil yuqori o'sish suratlarini ta'minlash hamda aholi turmush darajasini oshirishning muhim omili sifatida qaralmoqda hozirgi kunda elliqala tumanining deyarli barcha hududlarida bu kabi turli loyihalar amalga oshirilib mahallalar va qishloqlar yangicha qiyofa kasb etmoqda albatta uy joyga talab yuqori bo'lgan qoraqalpog'iston respublikasi elliqala tumanidagi elliqala ovul fuqarolar yig'inida xususiy tadbirkorlar tomonidan qurilayotgan ko'p qavatli uy joy massivlarining qurilishi aholi farovonligida muhim ahamiyatga ega ko'p qavatli uy mustahkam va sifatli tarzda qurilishi bu uyda yashaydigan oilalar baxtli va farovon hayot kechirishi uchundir albatta chunki bunday islohotlar yurtimizda go'zal va obod maskanlar yanada ko'payishi xalqimizning farovon tu turmush kechirishini ta'minlaydi shu o'rinda ta'kidlash joiz mazkur ko'p qavatli zamonaviy uyda jami o'ttizta xonadon istiqomat qilishi mumkin bo'ladi bugun tumanimizning qaysi bir go'shasiga bormang mana shunday bunyodkorlik yaratuvchanlikka guvoh bo'lasiz shaharu qishloqlar uzra o'zgarishlar katta el yurt bunyodkorlik og'ushida tumanda amalga oshirilayotgan islohotlar esa har bir insonning baxtli yashashini ta'minlashga qaratilgan